Добрый день. Хайрли кун. Сізге Humans деп номланган яңғы мобил илова хақыды гапыр бергенімге 2 айдан көпрау вақт өтті. Шу вақт ішіде, дастырымыз 300 мінден артық файдаланучылар томонидан юклаб алынды. Онлайн толулар бөлімімізде ісі, хар күні мінлеп файдаланучылар товар ва хызматлар үшін толулар амалға ашырмақты. Карантин ва ходымларымыздың деярлі 80% масафави іш тартыбіге өткенеге қарамай, біз шу айлар давамыда сізлер үшін яңгілік яратыш мақсығыда фаал ішлешті давам еттік. Шу вақт мобайнеде біздің мутахайсларымыз сізлер үшін яңгі мобил иловасыны тайярлашды. Маркетологларымыз реклама кампаниясы үстіде іш алып ашты. Тренерлеріміз ісі, болежек сатуучыларымыз ва колл-центр операторларымызны онлайн тарзда оқытышты. Біз сізнің ішанчыңызны ақлаш үшін фаал рвашланмақтымыз. Базыда бұл біз режилештірген суратты болмай қалады. Turli vaziyat va holatlar o'z so'zini aytmasdan qolmaydi. Va albatta bu bizni biroz ranjitdi, ammo biz bir daqiqaga ham o'z rejalarimizdan voz kechmadik va o'ylab qo'ygan barcha ishlarimizni amalga oshiramiz. Shu 2 oy ichida bizning mobil ilovamizda har qanday xizmat, mahsulot, restoran hisoblari, uyali aloqa, oziq-ovqat mahsulotlari, elektr energiyasi uchun to'lovlar, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi jarimalar uchun to'lovlarni amalga oshirish imkoniyati yaratildi va har bir to'lovdan so'ng hisobingizga darhol kashbek tushirish tizimi yo'lga qo'yildi. Biz O'zbekistonda birinchi bo'lib nafaqat tovarlar va tijorat xizmatlari to'lovlari uchun, balki barcha davlat xizmatlari to'lovlari uchun ham kashbek berilishini ta'minladik. Shunday qilib bizning foydalanuvchilarimiz nafaqat ro'yxatdan o'tish orqali, balki har bir to'lovdan kashbek olish orqali bonus hisoblarini ko'paytirishlari mumkin. Biz har bir O'zbekiston fuqarosiga bonus dasturimizda qatnashish va Humans'ning noyob xizmatlari uchun ishlatilishi mumkin bo'lgan bonuslarni to'plash imkoniyatini berdik. Bu oddiy pulga sotib olish imkoni bo'lmagan xizmatlardir. Biz odamlarga 700 milliondan ortiq bonus so'mlar tarqatdik. Bizning bonus dasturimiz qanchalik ommalashganini ko'rib turibmiz. Bugungi kunga kelib, minglab foydalanuvchilarimiz bizning xizmatlarimizga buyurtma berish uchun yetarlicha bonus to'plashga muvaffaq bo'lishdi. Chiroyli telefon raqami, bir oy davomida cheksiz aloqa, chiroyli raqamli bank kartasi, 150 tagacha yaqin kishi esa butun umrga cheksiz Telegram xizmatiga ulanish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Bugundan boshlab ushbu noyob xizmatlarning barchasiga humans.uz mobil ilovasida buyurtma qoldirish mumkin. Bonus dasturimiz shu qadar ommalashganini ko'rib, biz bugun uni to'xtatmaslikka qaror qildik. Biz bonus dasturining amal qilish muddatini uzaytirmoqdamiz. Bonus dasturida ishtirok etish uchun siz bizning mobil ilovamizni yuklab olishingiz va UzCard yoki Humo kartalarini ulashingiz kifoya. Va biz Humans zudlik bilan sizning kashbek hisob raqamingizga 5000 bonus so'm o'tkazamiz. Do'stlaringiz bilan qancha bonus ulashni esa o'zingiz hal qilasiz. Bugun men bizga ishongan va bizni qo'llab-quvvatlayotgan barcha Humans foydalanuvchilarga rahmat demoqchiman. Bugun biz shu kungacha mobil ilovamizni yuklab olgan va bank kartasini ulagan har bir kishiga qo'shimcha 15000 so'm bonus taqdim etishga qaror qildik. Bu bizga ishongan har bir kishi uchun shunchaki kichik bir sovg'a. Yana biz quyidagi qarorga keldik. Barcha yig'ilgan bonuslar va kashbekni uyali aloqa xizmatlariga sarflash mumkin. Ya'ni siz bonuslar to'plashingiz va ular orqali uyali aloqa uchun to'lov amalga oshirishingiz mumkin. Ya'ni ularni bepul olishingiz imkoni bo'ladi. Bizning xizmatimiz sizlar uchun yanada manfaatli va qulay bo'lishini xohlaymiz. Odamlar Humansdan faqatgina chegirma yoki kashbek olishlari emas, balki yig'ilgan pullar haqiqatdan ham muhim va qimmatli narsalarga, yaqinlar bilan suhbatlashishga, internetga kirishga, chiroyli raqamga sarflanishni xohlayman. Endi esa men sizga yangi mahsulotimiz Humans bank kartasini taqdim etmoqchiman. Humans bank kartasi bu Visa to'lov tizimining so'mlik hisobga ega O'zbekistondagi yagona karta. Ushbu karta nafaqat O'zbekistonning barcha do'konlarida, balki chet elda ham qabul qilinadi. U bilan internet do'konlarida xaridlarni to'lash juda oson. Bu karta naqd pullar o'rnini butunlay bosa oladi. Bu kartani siz mutlaqo bepul olishingiz mumkin. Biz kartani chiqarganimiz va xizmat ko'rsatishimiz uchun umuman pul olmaymiz. Biz unda depozit saqlashingizni talab qilmaymiz. SMS ma'lumotnoma ham mutlaqo bepul. Aksariyat banklar karta hisobini to'ldirish va kartadan kartaga pul o'tkazish uchun komissiya olib qoladi. Biz Humans sizning hayotingizni qulayroq qilish uchun mavjudmiz. Shu sababdan siz Humans Visa kartangiz hisobini dunyoning istalgan nuqtasidan bepul to'ldirishingiz mumkin.
Buning uchun siz bizning veb-saytimizda yoki humans.uz mobil ilovasida karta raqamini ko'rsatishingiz va pulni boshqa kartadan o'zingizning kartangizga o'tkazishingiz kifoya. Hisobingiz xuddi siz jo'natgan miqdorda so'mda to'ldiriladi. Ya'ni siz Humans kartasiga Visa, Mastercard, UzCard, Humo, Mir to'lov tizimlarining istalgan kartalaridan pul o'tkazishingiz mumkin. Hatto ushbu kartalar xorijiy bank tomonidan chiqarilgan bo'lsa ham, biz Humans kartalari o'rtasida pul o'tkazish uchun hech qanday komissiya olmaymiz. Endi siz o'z yaqinlaringiz va do'stlaringizga ortiqcha xarajatlarsiz pul o'tkazishingiz mumkin. Ya'ni endi siz UzCard kartangizdan onangizga boshqa shaharga pul o'tkazishingiz uchun quyidagi ishlarni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Bizning ilovaga UzCard kartangizni ulashingiz. UzCard'dan Humans Visa'ga 0% komissiya bilan pul o'tkazishingiz. Humans Visa kartangizdan onangizning Humans Visa kartasiga 0% komissiya bilan pul yuborishingiz kerak bo'ladi. Butun jarayon bor yo'g'i bir necha daqiqa vaqtingizni oladi va siz pul o'tkazmasi uchun hech qanday ortiqcha xarajat qilmaysiz. Bugun men sizga O'zbekiston bozori uchun noyob bo'lgan yana bir xizmat haqida gapirib bermoqchiman. Siz Humans Visa kartasiga pulni chet el bankining istalgan kartasidan o'tkazishingiz mumkin. Bu kabi pul o'tkazmalari uchun ham biz hech qanday komissiya olmaymiz. Qolaversa, biz qabul qiluvchi shaxsga o'tkazma pulining 0.125% miqdorida kashbek taqdim etamiz. Endi chet elda ishlayotganingizda bir zumda oilangiz va do'stlaringizga pul o'tkazishingiz mumkin. Ular siz yuborganingizdan ham ko'proq pul olishadi va eng muhimi, ular endi bunday pul o'tkazmasini olish uchun biron bir joyga borishlari kerak emas. Humans Visa kartasi yana bir qator afzalliklarga ega. Masalan, Humans kartasidan dunyoning istalgan nuqtasida Visa logotipiga ega bankomatlarda o'sha bankomatda mavjud bo'lgan valyutada pul yechib olishingiz mumkin. Humans kartasidan to'laqonli ravishda foydalanish uchun sizda plastik karta bo'lishi shart emas. Biz avtomatik tarzda ilovada sizga virtual karta taqdim etamiz. Virtual karta plastik karta kabi bir xil rekvizitlarga ega. Siz uni onlayn xaridlar yoki pul o'tkazmalari uchun ishlatishingiz mumkin. Humans yordamida onlayn to'lovlarni amalga oshirish ancha qulay va tezroq bo'ladi. Humans kartasini SIM karta bilan birga mobil ilovada oldindan buyurtma berish orqali olishingiz mumkin. Biz har kuni Humans Visa kartasining imkoniyatlarini kengaytirib boramiz. Tez orada siz nafaqat Humans kartasidagi, balki boshqa kartalaringizdagi xarajatlaringizni ham nazorat qila olasiz. Tez va qulay, bir dona tugma bosilishi orqali. Yana bir kichik e'lonim bor. Tez orada biz O'zbekistondan Rossiyaga pul o'tkazmalarini sodda va manfaatli qilamiz. Barcha xizmatlarimiz bilan humans.uz saytida tanishishingiz mumkin. Endi esa ko'plab odamlar 2 oydan beri kutgan narsa haqida gapirib beraman. Humans uyali aloqa operatori qanday bo'lishi haqida. Avvalambor men Humansning maqomi borasida aniqlik kiritmoqchiman. Biz respublikadagi 5-chi uyali aloqa operatorimiz. Kompaniya o'z xizmatlarini boshlash uchun kerak bo'lgan barcha litsenziya va ruxsatnomalarni olib ulgurdi. Biz O'zbekistonda mobil aloqa qanday bo'lish kerakligi haqidagi tushunchani butkul o'zgartiramiz. Siz o'zingiz sizga qancha trafik kerakligini tanlashingiz mumkin bo'ladi. Kam daqiqa va ko'p gigabaytlar yoki ko'p daqiqa va kam gigabaytlar. Siz trafik paketlardan butkul voz kechishingiz mumkin bo'ladi yoki aksincha 3 kunlik, 10 kunlik yoki 30 kunlik cheksiz aloqaga ulanish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Biz siz uchun noyob dastur yaratdik. O'zbekistonda birinchi marta messenjerlar, ijtimoiy tarmoqlar, musiqa ilovalari va video xizmatlaridan cheksiz foydalanish imkoniyatini sotib olishingiz mumkin. Bu juda qulay. Istagan dasturingiz uchun cheksiz trafikni tanlash va umuman gigabaytlar haqida o'ylamaslik. Humans telefon raqamlari +998 33 kodi bilan boshlanadi. Siz birinchilardan bo'lib saytimiz yoki ilovamizga kirib, 10 millionga yaqin raqamlar ichidan o'zingizga yoqqan telefon raqamini tanlashingiz mumkin. Ilovaga kirib, kerakli telefon raqamini topib buyurtma berish bu juda qulay. Agar siz chiroyli telefon raqami istayotgan bo'lsangiz, ammo uni xarid qilishga moddiy imkoniyatingiz bo'lmasa, o'zingiz uchun qulay shartlarni tanlang. 6, 12, 24, 36 oy davomida bo'lib to'lash imkoniyati. Humans mobil aloqasi uchun to'lov amalga oshirish juda oson. Humans ilovasida hamma narsa uchun bir umumiy balans mavjud. Shu sababli mobil ilova yoki sayt orqali Humans Visa kartangiz hisobini to'ldiring va sizda to'lovni amalga oshirish imkoniyati paydo bo'ladi. Agar sizning telefoningizda Humans SIM kartasi o'rnatilgan bo'lsa, sizning hisobingiz doimiy ravishda nazoratingiz ostida bo'ladi. Humans.uz dasturi dunyoning istalgan davlatida bepul ravishda ishlaydi. Hatto mobil telefon hisobida pul mavjud bo'lmasa yoki hech qanday xizmat ulanmagan bo'lsa ham.
Biz qancha trafik sarf qilsangiz, shuncha sotib olishingiz mumkin bo'lgan shaffof mobil operatorni yaratdik. Все прозрачно и честно. Ertadan boshlab Human SIM kartalariga oldindan buyurtma qoldirish xizmatini yo'lga qo'yamiz. 19 avgustdan 15 sentyabrgacha oldindan buyurtma berganlar uchun depozit evaziga bepul aloqa taqdim etiladi. Agar sizning depozitingizda 300 ming so'mdan kam bo'lmagan mablag' bo'lsa, 15 oktyabrgacha cheksiz va bepul aloqadan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Va bu cheksiz aloqa narxi emas, bu shunchaki sizning hisobingizdagi mablag'. Bu pullar yo'q bo'lib ketmaydi va siz ularni boshqa xizmatlarga sarf qilishingiz mumkin bo'ladi. 1 sentyabrdan boshlab siz buyurtma qilgan SIM kartangizni Human savdo ofisidan olishingiz yoki kuryer orqali olishingiz mumkin bo'ladi. Qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar yetkazib berish mutlaqo bepul. Humans mobil aloqasi va bank kartalari 15 sentyabrdan ishga tushadi. Pullik aloqa xizmatlaridan 15 sentyabrdan boshlab foydalanish mumkin bo'ladi. Yana bir marotaba qaytaraman. Mutlaqo bepul aloqadan faqatgina 15 sentyabrgacha SIM kartaga oldindan buyurtma berganlar foydalana oladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, siz noyob bo'lmish Humans Visa kartasini olib, banklar komissiyasidagi xarajatlaringizni kamaytirishingiz mumkin bo'ladi. Siz aloqa xarajatlarini to'liq nazorat qilishingiz mumkin. Bugun o'zidayoq bir oy muddatga mutlaqo bepul aloqaga oldindan buyurtma berishingiz mumkin. Siz har bir to'lov va o'tkazma, hatto chet eldan pul o'tkazmalari uchun darhol kashbek olishingiz mumkin. Xizmatlar uchun to'plagan bonuslaringiz bilan to'lashingiz mumkin bo'ladi, ya'ni ularni bepul ravishda olishingiz mumkin. Buning barchasini siz odamlar uchun yaratilgan Humans super ilovasida amalga oshira olasiz. Har bir inson uchun chinakamiga manfaat keltirish uchun yaratilgan. Bugungi onlayn taqdimotimizga ajratgan vaqtingiz va e'tiboringiz uchun katta rahmat. Biz siz bilan 15 sentyabr kuni yana ko'rishamiz va men sizlar uchun yaratilgan yangi xizmatlarimiz haqida gapirib beraman. Endi esa men ijtimoiy tarmoqlar va Humans Telegram kanali orqali foydalanuvchilar tomonidan yo'llangan savollarga javob beraman. Nima sababdan mobil raqamlarga buyurtma qoldirish kechga surilaverdi? Biz karantin sharoitida, hatto ko'chaga chiqish ham taqiqlangan payt loyiha ustida ishladik. Do'konlar, restoranlar, korxonalar, davlat muassasalari faoliyat yuritmaganini o'zingiz ham bilasiz. Shu sababli mahsulotimizni bitirish va barcha ruxsatnomalarni olish uchun biroz ko'proq vaqt talab etildi. Endi men iftixor bilan biz O'zbekistondagi 5-chi milliy operator ekanligimizni e'lon qilaman. Katta shaharlardan tashqari boshqa hududlarda ham savdo nuqtalari bo'ladimi? Savol Farg'ona va boshqa viloyatlardan. Bizning xizmat ko'rsatish ofislarimiz har bir viloyat markazida bo'ladi. Shuningdek, bizning SIM kartalarini sheriklarimizdan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Logotipimizni uchratgan barcha nuqtangizdan bank kartasini esa sizga kuryer olib kela beradi. Sizning operator kodingiz qanday? Operator kodi +998 33. Kartadan so'mda bo'lmagan pulni yechishda konvertatsiya uchun komissiya olib qolinadimi? Humans komissiya olmaydi. Ammo ehtimol bankomat egasi o'zining konvertatsiya kursini qo'yadi. Sizning mobil internetingiz ham boshqa operatorlarniki kabi qimmat va sifatsiz bo'ladimi? Bizning xizmat tizimimiz mobil internetimizga 3 kunga ulanish imkonini beradi. O'zingiz internet sifatini sinab ko'rishingiz va Humans boshqa operatorlardan nimas bilan farq qilishini tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Sizda VIP tariflar bo'ladi degan gaplar bor, bu rostmi? Bizning barcha shartlarimiz ommaviy bo'ladi va siz ularni sayt va mobil ilovadan topishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, o'zingizga yoqqan kombinatsiyani bir tugma bosishda tanlashingiz mumkin. Noyob xizmatlaringizni kashbek evaziga emas, naqd pulga olish mumkinmi? Chiroyli raqamlarni naqd pulga xarid qilish mumkin bo'ladi. Bir oylik bepul aloqa xizmatini hisobingizdagi depozit evaziga olish mumkin bo'ladi. Faqat 19 avgustdan 15 sentyabrgacha oldindan buyurtma qilsangiz. Bir umrga cheksiz Telegram va bir umrga cheksiz aloqa xizmatlarini oddiy pul evaziga ulash mumkin emas, faqatgina bonuslar evaziga. Va sizda ularni yig'ish imkoni mavjud. Biz bonus dasturi muddatini uzaytirdik. Chiroyli raqamli karta ham faqat bonuslar evaziga va uni olish juda oson.
Shunchaki 3-ta do'stingizni taklif qilsangiz bas. Карту с красивым номером можно будет получить тоже только за бонусы. Но чтобы получить ее, вам нужно всего лишь скачать приложение и пригласить 3 друзей. Что с переводом? O'zbekiston bo'yicha kartalarga pul o'tkazish bilan vaziyat qanday? Komissiya bo'ladimi? Ha, komissiya bo'ladi. U O'zbekiston bank tizimi tomonidan shakllantirilgan. В чём ваша главная? Boshqa mobil operatorlardan eng katta farqingiz nimada? Ну, во-первых, мы не только... Birinchidan, biz faqatgina uyali aloqa operatori emasmiz. Bizning ilovamizda pul aloqa va xaridlar mavjud. Va biz odamlarga beradigan har bir narsa bu 3-ta sohada integratsiyalashgan takliflar bilan bog'liq. Biz bankka qaraganda sodda, operatorga qaraganda qulayroq va chegirmalardan ko'ra foydaliroqmiz deb ayta olamiz. Shuningdek, har bir xizmatimizda xarajatlarni shakllantirishga bo'lgan yondashuvdagi farqni o'zingiz sezishingiz mumkin bo'ladi. Boshqa banklar bankomatida pul yechish uchun komissiya miqdori qancha bo'ladi? Komissiya miqdori 0 dan 1.5% gacha bo'lishi ko'zda tutilgan va avval aytganimdek, bu bankomat egasining komissiya pulidir. Kashbek foizi umuman ko'payadimi va ma'lum bir narsa uchun ko'paytiriladimi? Ha, biz hozirda bu savol ustida faol ishlamoqdamiz. Biz ko'plab sheriklar bilan shartnomalar imzoladik. Tez orada bizning ilovada siz ularning kashbek foizi ko'paytirilgan takliflarini ko'rasiz. Siz o'z tayanch stansiyalaringizni o'rnatasizmi yoki bu ishni sheriklarga ishonasizmi? Biz o'z tayanch stansiyalarimizni o'rnatmaymiz. Biznesni sheriklar bilan birga rivojlantirish yaxshi deb hisoblaymiz. Uyali operator qachondan o'z faoliyatini to'laqonli ravishda boshlaydi? Mobil operator 15-sentyabr kunidan ishlay boshlaydi. Bu uchun biz kerak bo'lgan barcha masalalarni hal qildik. Yangi bo'sh ish o'rinlari qachon ochiladi? Bizda bo'sh ish o'rinlari ko'p. Asosan bizga turli shaharlarda savdo mutaxassislari va aloqa markazi operatorlari kerak. Ishga kirish masalasi bo'yicha qayerga murojaat qilish kerak? O'zingiz haqingizdagi ma'lumotni humans.uz saytida qoldirishingiz mumkin. Biz siz uchun ochiq va shaffof bo'lishni xohlaymiz. Taqdimot oxirida sizda mavjud bo'lgan savollarga shaxsan javob beraman. Facebook'dagi sahifamizdagi taqdimot postida savollaringizni qoldiring. 19 avgust Toshkent vaqti bilan soat 12:00 dan 13:00 gacha. Albatta tashrif buyuring, qiziq bo'ladi. Barchaga aloqa afiyat yor bo'lsin, ko'rishguncha.